Ukraynalik 34 yoshli rejissyor Alisa Kovalenko hozirda qo'lidagi kamerani qurolga almashtirgan. I promise it to myself that Men o'zimga o'shanda shunday va'da berganman. Agar urush butun Ukrainani qamrab olsa, men kameram bilan emas, qurol bilan jang qilaman. Like grow up and it will like Zo opa va Alisa urushda kabi filmlari bilan tanilgan Kovalenko qariyib 5 oydirki ko'ngillilar safida turib, rus armiyasiga qarshi kurashmoqda. Uning oilasi yosh go'dagi Fransiyada yashamoqda. Alisa 2014-yilda Donetsk viloyatidagi mojaro haqida film olayotgan paytda ayirmachilar tomonidan unga nisbatan jinsiy tajovuz amalga oshirilganini aytadi. I was not afraid of anything. Bu jinsiy tajovuz meni sindirdi. Lekin shunday bo'lsa-da men o'shandan keyin ham hech narsadan qo'rqmadim. Urushga kelganimda ham qo'rqmaganman. I was not so afraid about war. Ukrainaga urushning 146. kuni xronikasi bilan Praga studiyasida men Mehribon. Assalomu alaykum. Tunda Odessa viloyati o'qqa tutilishi natijasida 6 kishi, jumladan bir bola jabrlandi. Bu haqda ma'lum qilgan viloyat ma'muriyatiga ko'ra, Odessaga qarata Qora dengiz akvatoriyasidan 7 ta kalibr qanotli raketa uchirilgan. Havoga qarshi mudofaa tizimlari vositasida bitta raketani urib tushirishga muvaffaq bo'lingan, qolganlari esa qishloq hududiga tushgan. Ukraina armiyasi seshanba kuni Rossiyaning Ukraina bo'ylab raketa zarbalari berish ehtimoli yuqori ekanligini aytdi. Janubiy Buk yo'nalishida tutashuv chizig'i bo'ylab dushman tanklar, top va raketa artilleriyasidan o'q uzmoqda. Dronlar havodan kuzatib turibdi va qo'shimcha mudofaa liniyalari qurollantirilmoqda. Ukrainaning butun hududida raketa zarbalari xavfi yuqoriligicha qolmoqda. Zalishayetsa visokim rivin zagrozi raketnih udariv po vsiy teritoriy Ukraini. Ayni paytda Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy kecha mamlakat qurolli kuchlari bosib olingan hududlarda Rossiya logistikasiga katta talofatlar keltirilganini aytdi. Ukraina qurolli kuchlari bosqinchilarga katta moddiy texnik talofatlar yetkazishga muvaffaq bo'ldi. Rossiya armiyasining bosib olingan hududda o'z pozitsiyalarini saqlab qolishi tobora qiyinlashib bormoqda. Biz bosqichma-bosqich oldinga siljib, bosqinchilarni ta'minotdan uzib qo'yyapmiz. Hamkorlik qiluvchilarni aniqlab, zararsizlantiryapmiz. Yakuniy natija aniq. Ukraina bayrog'i barcha shahar va qishloqlarimizda ko'tariladi. Hamma gap faqat vaqt masalasida. Zelenskiyning aytishicha 1028 ta aholi punkti bosqinchilardan ozod qilingan, 2621 ta aholi punkti hamon dushman nazoratida qolmoqda. Zelenskiy odamlarni hali ham aholi yashaydigan hududlar bilan axborot almashib turishga chaqirdi. Urush sharoitida ozodlik rasmiy manbalardan olingan ma'lumotlarni ham operativ tarzda tekshirish imkoniyatiga ega emas. Amerikaning urushni o'rganish instituti ekspertlari fikricha Rossiya qo'shinlari hozircha Slavyansk ishg'oliga ustuvorlik bermaydi. Buning o'rniga Rossiya o'z kuchlarini Donetsk viloyatining Seversk va Bakhmut shaharlarini bosib olishga yo'naltiradi. Rossiya mudofaa vaziri Sergey Shoygu Sharq qo'shinlari guruhi qo'mondoni general-leytenant Rustam Muratov bilan uchrashib, unga eng avvalo Ukrainaning olisga otuvchi raketalari va artilleriya tizimlarini yo'q qilishga topshiriq bergani bu fikrni tasdiqlaydi. Shuningdek, harbiy tadqiqotchilar Kreml Izyum Slavyansk hududini kam ahamiyatli deb hisoblashini taxmin qilishmoqda. Britaniya harbiy razvedkasi esa Rossiyadan bastagi hujumlarga 6 ta alohida armiyani safarbar qilishda davom etayotganini xabar qildi. Bosqin arafasida ushbu tuzilmalar shaxsiy tarkibi 150 ming nafargacha askardan iborat edi. Qolaversa, so'nggi haftada Rossiya qo'shinlari frontning biron qismida hujum amaliyotlarini o'tkazar ekan, ko'pincha taxminan 100 kishilik kichik-kichik guruhlarga bo'lingan holda harakat qildi. Rossiya bosqin boshlangan kundan boshlab hujumkor jangovar qudrati samaradorligini saqlashga jon jahdi bilan harakat qilgan edi. Biroq bu muammo borgan sari chuqurlashmoqda. Shuningdek, Rossiya armiyasi shaxsiy tarkibdagi yetishmovchiliklar bilan birga yana bir muammoga duch keldi.
qo'mondonlik zaxira kuchlarini Donbassda joylashtirish yoki Ukraina qarshi hujumlaridan himoyalanish uchun janubiy g'arbiy yo'nalishga, ya'ni Xersonga tashlash masalasida bir qarorga kela olmayapti. Rossiya bu ikki yo'nalishdan birini ustuvor deb tanlashiga to'g'ri keladi. Rossiya tomoni Ukrainadagi urushdan ko'zlangan eng yaqin siyosiy maqsad Donetsk viloyatining butun hududini ishg'ol etish ekanini rasman e'lon qildi. Britaniyalik ekspertlar fikricha Rossiya hanuz yangi hududlarni bosib olishi mumkin, ammo qayta uyushish va qurollanish uchun ko'proq operativ tanaffus berilmasa, hujum tempo va qo'shinlarning oldinga siljish sur'ati keskin pasayib ketadi. Ukraina harbiy xizmatchilari kecha Amerikaning M777 gaubitsalarini mamlakat shimoli-sharqidagi jang maydonida ishlatdi. Qo'shma Shtatlar o'tgan oy Ukrainaga ushbu to'plarning yangi bir partiyasini yuborganida. Artilleriya tizimlari Rossiyaning keng ko'lamli bosqiniga qarshi kurashish uchun AQShning harbiy yordam paketining bir qismi sifatida yuborilgan. Shu paytgacha 30 dan ortiq davlat Ukrainaga katta miqdorda harbiy texnika yubordi. Dushanba kuni Yevropa Ittifoqi tashqi ishlar vazirlari ham Ukrainaga qurol-yarog yetkazib berish uchun yana 500 million yevro ajratishga kelishdi. Shu bilan 24 fevral kuni Rossiya qo'shinlari Ukrainaga kirganidan beri ittifoqning xavfsizlik yordami 2,5 milliard yevroga yetdi. The war will continue supporting. Ukrainada urush davom etmoqda. Biz ham Ukrainani qo'llab-quvvatlashda davom etamiz va shuning uchun men yana 500 million yevro bilan Yevropa tinchlik jamg'armasining navbatdagi transhini taklif qildim. Ushbu taklifni qo'llab-quvvatlash uchun Yevropa ittifoqi tashqi ishlar vazirlari o'rtasida siyosiy kelishuvga erishildi. On the next days, but today the ministers agreed on that. Efirda ozodlik dasturimiz davom etadi. Ukraina xavfsizlik xizmatida kadrlarga oid reviziya bundan buyon ham davom etadi. Yana 28 nafar xodim ishdan bo'shatilishi mumkin. 28 nafar mansabdor shaxsni ishdan bo'shatish bo'yicha qaror qabul qilinyapti. Ishdan bo'shatilayotganlarning lavozim va bo'limlari har xil, ammo sabablar o'xshash. Ish natijadorligi qoniqarsiz. Avvalroq Zelenskiy Ukraina xavfsizlik xizmati rahbari Ivan Bakanovni lavozimidan chetlatish to'g'risidagi farmonni imzolagan edi. Bugun Ukraina xavfsizlik xizmatining Qrim bo'yicha sobiq boshlig'i Oleg Kulinch hibsga olindi. U davlatga xiyonatda va Rossiya maxsus xizmatlari bilan hamkorlik qilishda gumonlanmoqda, deya ma'lum qildi Ukraina davlat tergov byurosi matbuot xizmati. Navbatdagi xabarimiz Moskvadan olingan. Rossiyaning Gazprom shirkati Yevropani gaz ta'minotida force majeure holatlar yuzaga kelgani haqida ogohlantirdi. Mazkur shirkat Yevropadagi mijozlarni o'ziga bog'liq bo'lmagan favqulodda holatlar tufayli gaz yetkazib berishni kafolatlay olmasligi haqida ogohlantirgan. Bu haqda Reuters va Bloomberg agentliklari shirkatning maktubiga havola qilgan holda xabar qilgan. Bu yerda gap Germaniyaga va undan naridagi mamlakatlarga shimoliy oqim bir quvuri orqali gaz yetkazib berish xususida bormoqda. Yevropa hukumatlari Rossiya gaz bilan shantaj qilib, sanksiyalarni bekor qilishni talab qilishi mumkinligidan xavfsiramoqda. Moskva esa buni qat'iyan rad etyapti. Bu xabarimiz ham Moskvadan olingan. Rossiya ichki ishlar vazirligi ukrainalik jurnalist Dmitriy Gordonni qidiruvga berdi. Qidiruv jinoyat ishi doirasida olib borilmoqda. Rossiyada jurnalistga nisbatan bosqinchilik urushini boshlashga ochiq da'vat qilish, Rossiya armiyasi haqida qasddan yolg'on xabarlar tarqatish kabi moddalar asosida jinoyat ishlari ochilgan. Jurnalist Rossiyada unga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilganiga izoh berarkan, buni katta sharaf va baxt deyaptagan. Rossiyaning Ukrainaga rasman e'lon qilinmagan urushi hozirning o'zida 10 minglab odamlarning hayotiga zomin bo'ldi. Ko'pgina mamlakatlarda nafaqat siyosatchilar, balki jamoat va madaniyat arboblari, yozuvchilar va san'atkorlar urushga qarshi o'z so'zini aytmoqda. Ammo SSR parchalanish arafasida faol siyosiy mavqini egallagan o'zbek ziyolilarichi? Ular Ukrainadagi urush haqida qanday fikrda? Urushning O'zbekiston va mintaqa uchun oqibatlari qanday bo'ladi?
Ozodlik o'zbek ziyolilarining bu boradagi fikrlarini so'radi. Biz bu fikrlarni gapirish vaqti deb nomladik. Vaqt sizning vaqtingiz. So'z sizning so'zingiz. Tarixning qaysi tomonida bo'lishingizdan qat'iy nazar, ozodlik sizga so'z beradi. So'zingizni ayting. Bugun ayting. Loyihamizni ozodlik veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring. Fikrlaringiz bilan o'rtoqlashing. Rossiyaning Ukrainaga bosqiniga bag'ishlangan maxsus loyihamizni nazardan qochirmang. Ukraina mintaqa va dunyoda yuz berayotgan eng so'nggi yangiliklar uchun ozodlik bilan qoling. YouTube kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling.